Assalomu alaykum bizning aqlli tele tomoshabinlarimiz. Salom, salom. Qoyil, ingliz tilini o'rganishni boshlabsizmi? Buni isbot sifatida sizlarga biror gap aytib bersammikan? Bu juda ham yaxshi. Hello, my dear friend. Aytishadi-ku, til bilgan el biladi deb. Bu gapni o'zbek tiliga tarjimasi salom mening qadrli do'stim ekan. Yashang. Agar siz bizni manzillarimizga javob yo'llab, faol qatnashayotgan bo'lsangiz, bu uchun rahmat aytamiz. Lekin qayerga qanday yozishni bilmayotgan muxlislarimiz uchun yana bir bor manzillarimizni eslatib o'tamiz. Siz mobil telefoningizdagi Telegram ilovasidan bizni manzillarimizni topib, bemalol fikr va takliflaringizni ham yo'llashingiz mumkin. Doim baxtlilar safida bo'lishingizni tilab qolamiz. Ertaga shu daqiqalarda ko'rishguncha omon bo'ling. Albatta, sog'lom turmush tarziga amal qiling. Ko'rishguncha.